Assalomu alaykum. Aziz qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Yaxshi turib o'tamsizlar? Oldingi darsimizda biz mundaq bir fikrni o'rgangan edik. Ya'ni biz voqealarga inkos qaytarmaymiz, balki voqealarga bergan ma'nimizga inkos qaytarmaymiz degan edik. Bugun biz texmi cho'ng bir savolni olib keldik. Ya'ni u ma'noni kim beradi? Немishqa biz ba'zida xatolik sodir qilib qo'ygan vaqtida ichimizdan bir ovoz, ya'ni sen hargiz yaxshi qilolmaysan degan bir ovoz paydo bo'ladi. Немishqa ba'zida muvaffaqiyat qozongan taqdirdami ichimizdan yana bu faqat sening bir ta'liyang degandek sado paydo bo'ladi. U ovoz rostilla o'zingizingmi yoki boshqalardan o'rgangan ovozmi? Biz bu yerda bir misol keltirish orqali bu masalalarni tushunib yetaylik. Masalan, bir 7 yoshlik bola onasi usib bergan tomoq qachisini ko'tarib tamoqini ko'tarib shira ustiga kelyotdi, tuyuqsiz putlashib ketib, qo'lidagi qacha cheqilib ketdi. Shuning bilan uning dadasi qattiq achchiqlanib, sen zodi falokat, qo'lingdan hech ish kelmaydi deb eyiplab ketdi. Bola yig'lab ketdi. Orliqdan yillar o'tdi, oylar o'tdi, u bola 35 yoshga kirdi. U bir kuni ish o'rnida xatolik sodir qilib qo'ydi. U vaqtda dadasi yo'q, dadasi yana yo'q. Ammo uning ichida yana shuningga o'xshash ovozlar chiqishga boshladi. Sen bek yaramsiz, falokat. Qo'lingdan ish kelmaydi. Dadasi uning yanida bo'lmagan bo'lsa-mu, lekin u ovoz uning ichida yashayotdi. Undaqda menga nemishqa bundaq qiladi? Balalarning mingisi cho'nglarnikiga o'xshamaydi. Bola kichik vaqtida dadamning xato bo'lishi mumkin deb o'ylamaydi. U dadamning to'g'ri, mening xato deb o'ylaydi. Chunki bola uchun ota-ona bexatarlikning manbasi. Shunlashqa cho'nglarning so'zi bolaning ichki ovoziga aylanib qoladi. Psixolog Erik Berne mundaq deydi. Har bir odamning ichida 3 xil ruhiy holat bor. Birinchi xil ruhiy holat parental ego state. Biz buni Uyg'urchada ota-ona ego holati deymiz. Ikkinchi xil ruhiy holat adult ego state. Biz buni yetilgan ego holat deymiz. Üçüncüsü child ego state. Yani biz bunu bola ego holat deymiz. Bugün biz bunun birincisi bilan tanışıp o'taylik. Yani ota-ona ego holati degan nima? Bu sizning ota-onangizdan emas, balki muma buvalaringiz, o'qituvchilaringiz, cho'nglar va jamiyatdan anglagan so'zlarning ichimizda saqlanib qolgan qismi. Masalan, har kishimiz yig'lamdi. Sen xato qilding. Xato qilma. Bunda qilsang boshqalar nima deb qoladi? Oldi bilan boshqalarni o'yla. Boshqalardan kelsin.
bu cümlelerni hozir kim deydi? Ba'zida hech kim emas, o'zimizning ichimizdan keladi. Biz bundan boshqa bir misol bilan tanishib o'taylik. Ya'ni bir qiz kichigidan tortib mundaq gapni ko'p angladi. Qiz bola degan to'li kulsa bo'lmaydi. Qiz bola degan asti gap qilish kerak. Qiz bola degan boshqalarga qarab ish qilish kerak. Shuning bilan u qiz bola cho'ng bo'ldi. Ish o'rnida kallasiga shundoq yaxshi bir fikr kelgan edi, lekin u yig'inda so'zlashga jur'at qila olmadi. Chunki uning ichidan mundaq bir sado kelyotdi. Jimotda sukut qil, bo'lmasa xatolashsan, deyotdi. Bu haqiqat emas. Bu uning o'rgangan ovozi edi. Ondaqda bu yerdagi muhim nuqta nima? Bu yerdagi muhim nuqta, biz bu yerda ota-onani ayeblamaymiz. Chunki ularmi o'zlari anglaganini bizga o'rgatgan bo'lishi mumkin. Bu darsning maqsadi kimni xato deyish emas, faqat o'zimizni tushunish. Ondaqda o'zingizdan mundaq so'rab beqing. İçinizdeki en köp anlanadigan cümle qaysi? Masalan, texmi yaxshi qil degan so'zmi? Yoki sen qilolmaysan degan jumlami? Yoki hammalarni rozi qil degan so'zmi? Yoki xatolik sodir qilishga bo'lmaydi degan so'zmi? Bu cümlelerni tunji qatam kimdan olgan bo'lishingiz mumkin? O'ylanib beqing. Javobni tepish uchun aldirma. Bir qog'ozni ikkiga bo'lib, so'l tarafga yozing. Bu bizning bugungi mashqimiz. Ya'ni so'l tarafga ichimdagi ovoz deb, o'ng tarafga bu ovozni tunji qatam kimdan olgan bo'lishi mumkin deb yozing. Misolga ichimdagi ovoz deganga masalan xato qilma deb yozgan bo'lsak, bu ovoz qayerdan kelgan bo'lishi mumkin? Maktabdan, ya'ni o'qituvchilardan deb. Yana masalan ichimdagi ovoz deganga boshqalarni xushal qil bo'lsa, undaqda bu ovoz qayerdan kelgan? Oiladan. Ya'ni masalan kuchlik bo'l, chidamliq bo'l degan bo'lsa, bu ovoz nereden kelgan? Dadamdan. Degandek. Bu mashqning maqsadi ayiblash emas, faqat o'zimizni tunish. Undaqda bugungi darsni bir xulosab o'taylik. Bugun birli cümleni esingizda saqlang. Ya'ni içinizdeki her bir ovoz sizning haqiqiy ovozingiz bo'lmasligi mumkin. Ularning ba'zilari siz o'rgangan ovozlar. Ularni tunish o'zingizni o'zgartirishning boshlanishi. Shuning bilan bugungi darsimiz mishada oxirlashdi. Biz keyingi daqiqatimliq darsimizda parent ego state, ya'ni ota-ona ego holatini texmi cho'nqir o'rganamiz. Uning ichida rag'batlantiruvchi ota-ona, tanqidiy ota-ona degan ikki muhim qismning qandaq ishlaydiganligini va ularning bizning hayotimizga qandaq ta'sir ko'rsatadiganligini misollar bilan tushuntiramiz. Agar bugungi dars sizga foydali bo'lgan bo'lsa, bu safarni biz bilan davomlashtiring. O'zingizni tunisangiz, hayotingizni o'zgartirasiz.